Joyagi keyin holatiga keltirildi va bu paytda Golden Legend jamoasi o'yinchilari tezroq harakat qilishlari kerak, chunki Sektor jamoasi o'yinchilari juda-juda tez botishmoqda, juda-juda tez. Ha, qo'rqitib yuborishdi. Bo'lib o'z bosimlarini o'tkazishga harakat qilib ko'rsa bo'ladi. Sektor jamoasi o'yinchilari esa duo holatda qolib ketishgan aynan eventimizda va ular tomonlama ov boshlandi. Bad Boy To'fon tomonlama spreylar, To'fon juda ham low HP holatida qolib ketdi va Golden Legend jamoasi o'yinchilari tezroq harakat qilishlari kerak, chunki Sektor jamoasi o'yinchilari juda-juda tez botishmoqda, juda-juda tez. Ha, qo'rqitib yuborishdi. Bad Boy, Hardboy, Ali, Timur. Va Golden Legend jamoasi o'yinchilari ta'qibda davom ettirishmoqda, ko'rib turganimizdek.